lekin eng sevimli qo'shig'im mani izlagan muhabbatim yor qaydasan. Bu qo'shiq mani mustaqillik katta bayramlarga birinchi qadamim bo'lgan va mana shu bayramda ilk bor ijro etganman. Buni hatto mana yangi talqinda ham kuyladim. Katta maydonlarda internet orqali ham aylandim. Bu qo'shiq o'sha maydonda kuylayotganim va xalqimiz, mehmonlar hamma birga raqsga tushayotgani men eng sevimli qo'shiqlarimdan biriga aylangan bu. Muhabbatim izlay yorni so'zida